ভাসি সোনার ozod ekanligimizni yaxshi bilasiz. Ya'ni keyingi yil mana shu musobaqa bizning yurtimizda bo'lib o'tadi va shu bois saralash uchrashuvlari natijalari biz uchun qanday bo'lishidan qat'iy nazar biz baribir o'sha musobaqada ishtirok etamiz. Lekin bitta yutuqli tomoni shundan iboratki, raqiblar ancha jiddiy raqiblar bor. Jumladan birinchi uchrashuvda Saudiya Arabistoniga qarshi bahsda yigitlarimiz o'yinda ishtirok etishdi. Saudiya Arabistoni o'zi tarixan Osiyo futbolida qanday o'ringa ega ekanligini yaxshi bilasiz va bugungi kunda saudiyaliklarning futboli yana ham oldinga katta qadamlar olarmi? Agar final bosqichi yo'llanmani qo'lga kiritadigan bo'lishsa, bizga ro'baro kelishlari ham mumkin. Balki ulardan biri Bangladesh ham bo'lar, kim biladi deysiz yana. Har holda birinchi turda Bangladesh yo'lida bizda xato bo'lyapti va Bangladesh birinchi daqiqada yo'q hisobni ochishi mumkin edi, qadrli do'stlar. Bu dastlabki daqiqalar hayajonimi yoki haddan tashqari xotirjamlikmi bilmadim. Vaholanki vaziyat u qadar murakkab emasdi. Har holda birinchi daqiqa bu markazga uzatilgan to'p va top darvozaga yo'naltir. Biroz ortga chekinish bo'ldi, chetlatishlar bo'ldi. Natijada Quvayt futbolidan ozgina biz ham bexabar qola boshladik va bugungi kundagi holat qanday ekanligini aniq aytish qiyinroq. Hozir olisdan berilgan zarba, yaxshigina o'yin amaliyotiga ega bo'lgan bir qator futbolchilar bugun zaxirada qoldirilganligini ko'rmoqdamiz. Bo'lmasa-da bu chindan ham xavfli zarba edi. Hoshimov tomonidan uzatilgan to'p o'ziga yanada o'nglab oldi, chap oyoqda zarba berdi. Abduman Nonov markazga uzatmoqda, jamoa sardoriga yana qaytarib oldi. O'rtadan uzatilgan to'p, menimcha ofsayd yo'q edi, ammo darvozadan sal chetlashib ketib qoldi bu yerda. Da ham kutilmagan to'p uzatishda kamchilikni ko'rdik. Jamoa sardori shiddat bilan jarima maydoniga kirib boryapti. Chap oyoqda berilgan zarba va to'p baribir darvoza to'ridan joy oldi. 12-chi daqiqada hisob ochilyapti. Joy oldi. 12-chi daqiqa. 1-0. Ulug'bek yo'l qo'yilgan xato mehmonlarda shundan foydalanish to'p o'zi Hoshimovning o'ziga kelib tushgan ekan, jarima maydoniga kirib bordida to'pni hech kimga berishni istamadi. Umuman shaxsan menda hozircha anchagina ijobiy taassurot qoldirmoqda Ulug'bek Hoshimov. Boisi futbolchida intilish ancha yuqori darajada. Har holda hozircha maydonda harakat qilgan daqiqalarda mana shunday jarima maydoniga yetkazib berilayotgan zarba bilan gol 15-chi daqiqada hisob 2-0 ga yetmoqda. Juda yaxshi kombinatsiya tashkil. Albatta takror lavhani ko'ramiz. Ajoyib tarzda to'p yetkazildi. Bu aynan mashg'ulotlarda ishlab chiqilgan kombinatsiya. Atayin hozir Davron Anvarov to'pni ancha yuqoridan yetkazdi va bilardiki mana shu nuqtaga chiqib beradigan jamoadoshi bor. Parvozga ahamiyat bering. To'p oldirilgandek keldi, navbatdagi zarba hisob 3-0. Qadrli do'stlar, 12, 15, 10 golni rasmiylashtirishga muvaffaq bo'lyapmiz. Mana shu nuqtada qoida buzilmagan deb hakamlar hal holda o'yinni davom ettirishga ko'rsatib berishdi. O'yin davom etdi. Darvoqa Fayzullayev Abbosbek raqibdan to'pni olib qo'ygandi. Boya aytib o'tgandim, qarang, hech kimga berishni istamayapti Ulug'bek Hoshimov. Yana bir hujum. Bu safar kombinatsiya boshlandi. Davron Anvarov yuqoridan uzatib beryapti, boshidan berilgan zarba. Yana bir chiroyli kombinatsiya. Menimcha bu aslida Toshlimirov edi. Adashmasam Toshlimirov. Birinchi urinish yuqoridan bo'ldi, muvaffaqiyatli chiqmadi. Keyin esa mana bunday kombinatsiya boshlashdi.
Davron Anvarov ikinci asistini o'z hisobiga yozib qo'yibdi. İkisi gol muallifi himoya vakillari bo'lishmoqda. Apas lekin hujum nuqtasiga yaqinroq o'ynayotgan hujumchilar ortida hamdagi Yusuf Zulqarnayn Hokimning o'rniga bahsga qo'shilibdi. Darvoqa bu futbolchida birinchi taymdan keyin sariq kartochka bor edi. Golgalar haqida sal keyinroq. Davron Anvarov to'g'ridan to'g'ri zarba. Top yuqori 9-chi Ulug'bek Hoshimov, 13-chi Eldorbek Begimov, 14-chi Bektemir Abdumannonov, 15-chi Odilbek Abdumajid Bo'riyev. Bizda hech qanday o'zgarish bo'lgani yo'q. Jamoamiz sardori Ulug'bek Hoshimov, jamoa bosh murabbiyi Timur Kapadze. Biz takror lavhani ko'rib bo'lganimizda yetib bordi Fayzullayevga qadar. Fayzullayev yuqoridan uzatyapti bosh bilan berilgan zarba. Abdumannonovning zarbasi ancha noan. Yana bir bor ko'raylik. Yo'q, bu nuqtada ko'rganimizda taassurot boshqacharoq bo'lib chiqdi. Navbatdagi hujum. Top olib qo'yildi, yordamga kirish kerak edi. Ulug'bek Hoshimov, mana bu vaziyatni qarang. Fazulov birdaniga topni olib ketib qoldi. Sherigi bor deb o'ylab sekin o'rtaga tashladi. Lekin birinchi taymda mana shu lahzalar kelib gol urgandik. O'shanda ham gol muallifi Ulug'bek edi, bu safar esa Mama Siddiqov. Takror lavhani ko'ring, hech qanday ofsayd yo'q. Yaxshi pas berdi Hoshimov, ammo Mama Siddiqov darvozabonni dog'da qoldira olmadi. Yaqin burchakni yopishga muvaffaq bo'ldi Pappu Husayn. Roqqa. Ruxsat berildi. Zarba amalga oshirilyapti, rikoshet bilan darvoza to'riga borib tushdi. 64-chi daqiqada hisob 5-0 ga yetyapti. Hozir keling yana bir bor takroriy lavhani ko'raylik. Aslida jonli devordagilarga to'p tegdi. Yo'q, tegmadi. Menga shunday hujum esa davom etadi. Jaloliddinov o'zini ushlab turibdi to'pni. Pas jarimadan ichiga. Anvarov zarba! Darvozabon qutqardi. Mana shu o'yinchining harakatlari maydonda ochilib borishi, ayniqsa birinchi taymda esingizdami, kornerlarda, standartlarda qanday harakat qilganligi. Ayni hujumchi ortidagi o'yin. Jarimada 10-chiga to'p uzatildi. Rahim Qulov zarba. Darvozabon Pappu Husayn Qulov. Ammo darvozabonning birinchi galdagi vazifasi bu yaqin burchakni munosib qo'riqlay olish. Mana shu ishni bajara oldi Pappu ham. Jasur esa to'pni jarimadan kuzatib beryapti. Ikkinchi urinish va baribir to'p darvoza to'ridan joy oldi. 88-chi daqiqa. Ustundan qaytgan to'p keyin darvozaga yo'llandi Alisher Odilov. Lekin muhimi zaxiradan maydon yaxshi bir ko'rsatkich. Jasur Jaloliddinov pasi ajoyib. Qoilmaqom Rahim Qulov mana shunday kombinatsiya gol bilan tugamay qoldi. Biroq yakunda baribir golni nishonlayapmiz. Darvoza ustuniga to'p qaytyapti, tegib qaytyapti. Qaytgan to'p esa Alisher Odilovga nasib etdi. Takror lavhani ko'rdingiz. Benimce sizde hem şüphe yok idi. Offside